Bozorda son sabor yok bitta joyda bo'lsa, lekin xaridorlar ko'p bo'lsa, ihtiyoç demek katta. O'shanga yarasha narx ham usura. İnsanlar, mucizlar ham, pul beruvchi insonlar ham har xil bo'ladi. Neçi faiz kalsa bizdeki anaka tenge ten kalsa faydaki çıkan bulamız ama. Sizden maslahat alıp durup, sizden anı kılıp durup, kurtarılmak. İnsanlar, mucizlar ham, pul beruvchi insonlar ham har xil bo'ladi. Ben real aytaman, misol uchun Navoiyda ham ish qilib ko'rdim, Samarqand, vodiylarda, poytaxtda puli bor insonlar hammasi har xil. Qanday ular bilan muloqot qilayotganini ko'proq savol bersangiz, qaysi joyga ko'proq e'tibor qaratish kerak muzokaralar tuzishda, xarakterini bilib olishda, o'shanga ko'proq tajriba orttirsangiz yaxshi bo'ladi-da. Tushuntira mı? Tak. Düşündüm usta, düşündüm. Anlaşıldı. Tak, Nigor apa bitti. Bu kadar etti. Nigor apa sizge yoktum. Bir mal gapırışınız mümkün. Selamun aleyküm usta. Aleyküm assalam. Yaşı mısın? Çerçeve mi? Yaşımızı. Ah, o da şükür. Ne Usta. hareketler bu? Ha, hareketli bugün son sana magazinga topshirdim. Tak. Boshladim. Logotip Aha. qildim, yangi nomer oldim. Hı. Shu yaxshi bo'ldi. Endi qarang ustoz anam. Foydani necha foiz qolsa bizaga anaqa tengi teng qolsa foydaga chiqqan bo'lamiz ama. Yo, agar tenga teng siz qilolsangiz, bu juda zo'r. Yaxshimi? Juda zo'r. Ha. Konechno, bu zo'r. 15 Lekin kishi. bitta narsani hammalaringizga yoritmoqchiman. Yaxshilab bu narsani tushunib olishingiz kerak. Ayrim misol uchun qonun qoida foydada yoki misol uchun palon narsa bo'lsa yaxshi bo'ladi yoki yaxshi bo'lmaydi deyish qiyin. Misol uchun siz bor yo'g'i 10 ta somsa sotsangiz va birga bir qolsa, misol uchun 10 ming so'mga 2 ming so'm ishlashingiz mumkin. Bu yaxshi emas bo'lishi mumkin. Sizde misol uchun somsangiz qanaqadir antiqa bo'lishi mumkin. Balkin birga bir emas, uchga bir qo'yishingiz mumkin. Bu ishlab chiqaruvchi, misol uchun mahsulot yaratuvchi inson qancha xohlasa, qancha hisoblasa, shuncha to'g'ri bo'ladi. Misol uchun bu qonun qoidasi yo'q. Daje Qo'rg'onda ham hech qayerda keltirilmagan. Siz ishlab chiqarib, faqatgina 100% ustiga qo'yishingiz mumkin yoki 10% ustiga qo'yishingiz mumkin. Yo'q. Bunaqa narsa yo'q, hech kimga quloq solmaydi. Agar imkoniyatingiz bo'lsa, 3 barobar sotishga, 3 barobar soting. Tushunasizmi? Ha, hop. Ayrim paytlarda bor yo'g'i 10% daromad ham katta natija olib kelishi mumkin. Abiyomizga qarab. Ha, to'g'ri, shunaqa deysiz, anaqa. Instagramlarda ham qo'yishgandek, lekin aytganingizdek, anaqa narxi baland, lekin odamlar olyapti. Da, Sekin-sekin konechno. reklama. Ha, shuna ham bo'ladi. İhtiyacligidan kelib chiqqan holatda. İhtiyacligidan kelib chiqqan holatda. Birinchi o'rinda narx chiqadi. Misol uchun bozorda somsa bor yo'g'i bitta joyda bo'lsa, lekin xaridorlar ko'p bo'lsa, ihtiyoj demak katta. O'shanga yarasha narx ham o'saveradi. Agar raqibbardoshlik katta bo'lib turib, 100 ta ihtiyoji bor inson bor yo'g'i bo'lsa, somsachilar 1000 ta bo'lsa, suv tekinga tushib ketadi. Shunga qarash kerak-da. Qancha talab baland bo'lsa, shuncha narx bemalol ko'tarishingiz mumkin. Sizda darslar bo'yicha nimalar bo'lyapti? Darslar bo'yicha hozir ochig'ini aytsam ikkita darsni hali to'lig'ini o'rganib chiqmadim. Ikkita oxirgi dars. O'shani o'qib qilishim kerak. Darslar yaxshi bo'lyapti, tushunarli. Qiziq bo'lyapti. O'shani mana mana shu darslarni anaqasiga ham yaxshi bo'ldi, deymi? Boshlanib ketishim yaxshi bo'ldi. Siz Rahmat. yo'nalish kanal ochishga, anaqa telefon nomer olinglar deyapsiz, mana bunaqa qilinglar. Qanaqadir shijoat beryaptida, ochig'ini aytsam. Yaxshi ham qo'shilgan Bo'ladi ekan. Man siz qachon edi? Qachon edi shu narsani qilaman deb yurganimda? ne? Shu narsa anaqa bo'ldi. Yo'nalish Ne? beryapti. Ketma-ket deyapsiz-da, bunaqa qilinglar, undan keyin bunaqa qilinglar. Yaxshi bo'yapti, menga yoqdi. O'sha ketma-ketlik uzmasdan har bitta darsni oxirigacha bitkazishga harakat qiling. O'shanda sizda natijalar ko'rasizlar qanaqa bo'ladi. Xudo xohlasa zo'r natijalar hammada bo'ladi. O'sha siz mahsulot tanladingiz,
O'shani talabini aniqlashtirishdi. Boshladingiz aynan onlaynda. Bu reklamalarni qilib aytgancha sizning mavzuingiz bo'yicha menimcha ko'proq ma'lumot ham berganman mana shu domashni. O'zingizga keys qilsangiz ham bo'ladi. Bu yaxshi biznes, haqiqatdan rivojlanadigan, rivojlantirsa bo'ladi hamda chegarasi ham ancha uzoq. Ya'ni ayrim bizneslar chegarasi yaqinda 1000 dollarga chiqarsa shu bilan tusiladi. Uje biznesni o'zgartirishga to'g'ri keladi. Misol uchun yo'nalish polfabrikat faoliyat oziq-ovqat yo'nalishida. Bu juda katta jarayonli biznes qilsa ham bo'ladi. Misol uchun 10 yil davomida bemalol rivojlantirib borsangiz bo'ladi. Shuning uchun boshlashingiz yaxshi. Malatsi. Anaqa bo'ldi-da o'zi. O'g'lim bor-da, o'g'lim har doim ko'chadan qorni och keladi-da. Oy, ovqat bering, ovqat bering-da. Shuning uchun aytdim, hamma hamcha ayollarda ana qilish kerak nima deydi? Uyda ovqat turish kerak. Polifabrikat narsasi bo'lsa, ortiqchilik qilmasa ekan deb o'ylaganman-da shundan. Polifabrikat siz tasavvur qilyapsiz. Misol uchun polifabrikatni, ya'ni misol uchun bilmoqchi bo'lsangiz, chegarasi qatta. Mana misol uchun polifabrikatni muza qilyapti-da, polifabrikatlar chiqazyapti. Men u insonni shaxsan o'zim taniyman. Men bir 5-6 yil oldin Alayskida bunga takoy zamonaviy uyni bizlar polni mebel bilan avtorskiy proyekt qilganmiz-da. Shaxsan o'zim taniyman. Bular kuniga 20 tonnalab, 30 tonnalab xamir chiqaradi, bilasizmi? 20-30 tonnalab. Nomiga yarasha lekin zo'r haqiqatdan. Misol uchun tegendi oling. Tegen chuchvaralarni chiqazyapti-da. Yana ham ko'p mahsulotlar bor, misol uchun chuchvaralar. Kuniga 50 tonnaga cho'n chuchvara chiqaradi. 50 tonna tasavvur qilyapsizmi? O'shanda ham ulgurmaydi. O'shanda ham ulgurmaydi. Siz misol uchun uyda 10 kilo, 20 kilo xamir chiqaraman, 200 ta somsa chiqaraman desangiz, bu aslida boshlanishiga abiyom, keyinchalik buni qanday rivojlantirsangiz bo'ladi. O'zingizga o'xshagan uyda o'tirgan insonlarni retseptlarini berib, ularga tildirib sotsangiz, o'shanda sizda abiyom ko'payishni boshlaydi. Ko'payadi. Aha. Xo'p, rahmat ustoz. Xo'p, sog' bo'ling. Men misol uchun shuncha yillik tajribaga ega bo'lib turib ham, hozirgi kungacha hali ham ilm olib yuribman. Doimiy ravishda. Hech bo'lmasa 1 yilda 2 ta kurs olaman. Tushunasizmi? Aynan shuning uchun. Nima bo'lmoqda bunda? Rahmat. Bizam shu, masalan men ham yoshligimdan savdoga chiqqan bo'lsam ham undan bundan tajriba almashtirardim ko'p. Masalan, nechta anaqa ustozlarni ko'rsam ham qandaydir bir ixlos degan narsa ham bo'ladi-ku insonda. Ya'ni bir insonga qattiq ixlos bo'lsa, o'sha insondan faqat o'sha insondan dars olasiz, o'sha insondan ana qilasiz. Mana masalan qizimni orqasidan sizni topdim. Sizga ixlosim baland bo'ldi. Hozir 10 ta zo'r biznesmen kelib turib sizga dars beraman desa ham umuman ko'nglim chopmaydi-da. Eshitgan bo'lsam ham yo'q. Aja faqat mana shu bitta dars i bitta inson bilan oxirgacha borsa, menimcha ancha yuqoriga chiqsa kerak deb o'ylayman men. Shu to'g'risida sizga bitta maslahat beraman-da, bitta maslahat beraman. Bu albatta avvalambor sizga katta rahmat, misol uchun siz meni tanlaganingiz uchun, menga nisbatan ixlosingiz baland bo'lgani uchun juda xursandman. Lekin bu narsani sizga ustoz sifatida ham aytaman hammalaringizga. Bitta ustoz bilan umr shakllantirmaydi. Nimaga deganda, shaxsan o'zimda ham hozirgi kungacha agar hamma ustozlarimni hisoblasam 30'dan menimcha ziyod chiqsa kerak. Misol uchun menga nisbatan ixlosingiz baland bo'lsa, mendan kerakli ilmlarni oling. Chunki men ham ayrim gapirgan gaplarim sizga to'g'ri kelmasligi mumkin. Qancha ko'p sizda ustozlar bo'lsa, shuncha ko'p tajribangiz bo'lishi aniq. Chunki birinchi kursimizda men anaqa birinchi kirish darsida tushuntirganman. U anaqada ham Qur'onda ham keltirilgan. 10 tasini eshitgan inson va o'sha 10 ta gapdan eng go'zallikni tanlangan inson aynan o'sha inson aql egasi bo'ladi. Ya'ni siz 5-10 ta ustozlardan ilm olib,
hammasini sinovdan o'tkazib, eng yaxshisini tanlab o'zingizga to'g'rilab qo'yganingiz, o'shandan keyingina sizda natija haqiqatan siz xohlaganday eng yuqori nuqtaga chiqishi aniq. Tushuntirdimmi? O'shaning uchun hech ham ko'p ustozlar ko'rganman. Sizga chur Anvar Qayumov ustozda o'qidim. Undan keyin yana bir ikkita ayollarda ham yana bir ikkita odam yana kimdir ham bor edi. O'sha ustozda ham o'qidim, darajasi ismi esimda yo'q. Savol beraman. Mana biz siz har bitta savolimizga javob berasiz. Vaqtingiz bo'lsa-da ham, bo'lmasa-da ham, lekin administratorizga chirim javob tayyorlab turadilar-da. Masalan, savolimga javob ola olaman. Ana undan keyin menda qiziqish, yuqoriga chiqish sizni darsingizdan keyin men to'g'risini aytaman, eski holatimga tepaga yuqoriga ancha ko'tarildim. Bemalol duxum yetdi meni chetga chiqib turib tilla olib kelishga. Yana harakat qilyapman, yana duxumni ko'tarib endi esa Turkiyaga borib turib tovar olib kelishga, yana Xitoy tovarini asl joyini ham topdim ustoz. Gap yo'q, mavz. Chimkentda mana o'zimizdan anaqada Qozog'istonda Xitoy tovarini xitoyliklarga qaysidir bir yerda ajratgan ekan, butun xitoyliklarda hamma ishlab chiqarish, hamma tovarlari detski katta hammasi birinchi qo'ldan o'sha yerga katta katta mashinalarda kelib o'sha yerda savdo bo'lyapti ekan. Andijonliklar o'sha yerga borib olib kelyapti ekan. Topdingizmi bu joyni? Topdim. Endi xo'jayin kelsa, xo'jayinni katta akaxonlari bor bu yoqda, aniq tochka joyini aytsa o'sha yerga borib keyin posta ham o'tkazadigan akalari bor, bemalol o'tkazib berishlarini rejalashtirdik. Xo'jayinim 31 kuni qaytaman, xudo xohlasa 5 chislogacha uyda bo'laman dedi. Endi xo'jayinim bilan birga borib yuklab kelishni rejalashtirdik. Zo'r, zo'r, malats, mana shunday harakatlar qilsanglar zo'r, haqiqatdan zo'r. Agar xursand bo'ldim. Yo, rostdan ham haqiqatni aytaman. Qizlarim ham ko'p eshitib, hammasida dars oldi. Lekin hech qaysi ustoz yomonlamayman. Hamma ustozda o'zimizga kerakli narsani oldik. Anvar Qayumov ustozda esa nimani oldik biz? Lokatsiya tanlashni oldik. Endi u kartadan anaqalar savdo sotiqda ham, choyxona ochishda ham, kafelar ochishda ham lokatsiya tanlash yo'llarini ancha yoritib berdilar. Zo'r, zo'r. Anvar Abduqayumov ham ancha, lekin o'tkir, o'tkir. Ya, molodets. Kishi ancha o'tkir, chunki kecha yaqinda Rossiyadan 3-chi chisloda kelayotganda samolyotda birga bo'lib qolibmiz. Ustozni o'shanda ko'rdim. Sirasi tanidilar ovozimdan. Chunki men nima degan edim? Ustoz, 2 oy davomida siz bilan darsda qatnashaman, faol qatnashaman. Yana savol bersam javob bermaysiz, odam ajratasiz siz degan gapni gapirganman. Uni qovutga olib qo'ygan ekanlar. Sirasi ovozimdan tanidilar-da aeroportda yukimizni olayotganda kulib qarab qo'ydilar, borib so'rashib keyin. Ana qilsam, ha, endi bering savolingizni deb kulib qo'ydilar-da. Aytdim, real hayotda dedim, ko'rish nasib qilgan ekan dedim. Alloh taolo dedim, nasib qildiribdi, ko'rdim deb. O'sha kuni keyin shunaqa deb gaplashib qoldik. Bir ikkita savol berdim. Kerakli javobimni oldim. Mana endi bering o'sha savolingiz dedi. Esimga tushib qoldi aynan o'sha yerda. Endi xudo xohlasa sizni orqangizdan mana shunchalik bo'ldik. Ilohim yanada ham osaylik. Baribir bilmadim, siz aytayapsiz to'g'ri, ustoz sifatida ancha ta'lim beryapsiz, lekin baribir ko'p narsani sizdan olmoqchimanda. Inshaalloh oxirigacha. Katta bizneslarimda ham katta katta bizneslarimda ham inshaalloh qanaqangi biznes bo'yicha bo'lsa ham sizdan maslahat olib turib, sizdan anov qilib turib ko'tarilmoqchiman.
kimsan desam mana insonda orqasidan shuncha darajaga yetdim deya oladigan darajada bo'lmoqchiman. Zor. Menga motivatsiyalar bergansiz. Hatto Zor. YouTube'da ham eshitganimda shunday motivatsiya olganman, to'g'risi. Yashirmayman. Rahmat sizga. Alloh rozi bo'lsin sizdan. İliminizi ziyoda qilsin inshaalloh. Sizga rahmat. Rahmat sizga.